Uzbek TV New York va Tarona Media taqdim etadi. Amerika Qo'shma Shtatlari, New York, Brooklyn, Master Theater. 17 iyun, soat 19:30. Sharq qo'shiqlar ijrochisi, betakror xonanda, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yulduz Turdiyeva yurtni sog'inganlar konsert dasturi bilan. Bale bale bale. Amerika Qo'shma Shtatlaridagi muxlislar uchun Yulduz Turdiyeva kuylaydi. Jonli ijro. Murojaat uchun telefonlar 718-665-18 18, 254-37-72. Yakkaxon konsert dasturini taqdim etadi.